여러분, 안녕하세요. 한국어 문법 시간입니다. 아지슬라, 아싸와마리코. 카리스틀리 그라마티케스 왁터. 바보 사파리 16인치 선언무스다. 스슬라 빌란, 필수스트 품 역오슬오치. 코나, 그라마티케스 빌란 탄시암스. 슈보 그라마티케 와지파스, 필라르게, 야니, 이시하라겟라르게 니스바탄 올라나라드. 이키 이시하라겟단 버르네 탄라시다. 요키, 이키 이시하라겟단 버르네 tanlab bajarishni aytayotganda ishlatiladi. O'zbek tiliga tarjimasi yoki deb tarjima qilamiz. Fe'llarga qo'shilishi oddiy, ya'ni fe'l so'z turkumi, ya'ni tomsa fe'llardan ta shakli, ya'ni moq olib tashlanadi va eng oxirgi bo'g'inimiz patchim bo'lmasa, ya'ni unli harf bilan tugasa, yoki aksincha patchimimiz bor bo'lsa, undosh harf bilan tugasa, bir xilda kona grammatikasi qo'shib yozilsa bo'lgani, ya'ni ta moq shakli olib tashlab konani shunchaki biriktirishni o'zi yetarli. Va davomida ikkinchi ish harakat kelishi lozim. Ya'ni birinchi va ikkinchi ish harakatni o'zaro bajarishni tanlab ko'rsatayotganda ifodalashimiz sababli. Bir misolda ko'rib chiqamiz. A va B inson dialog ketar ekan. Chumare poton mo haseyo. Hafta oxirida odatda nima qilasiz? Ci beso shvigona, cingurin mannayo. Uyda dam olaman yoki do'stim bilan uchrashaman. Demak, bu yerda dam olish yoki do'sti bilan uchrashish ish harakatidan yoki ulusini yoki bulusini hafta oxirida bajarish haqida aytib o'tyapti. Bu esa ikki ish harakatdan birini tanlash hisoblanadi. Demak, to'liqroq o'rganamiz. Misollarda ko'ramiz. Pumonimke chaju mail onegona chun chonhuare heo. Otonamge tez tez email jonataman yoki telefon qilaman. Shigani isim yon. Amagil tikkona yonhuare payo. Vaqtim bo'lsa musiqa eshitaman yoki kino ko'raman. Chonin stressril padamyon sanchegil hagona chibeso chayo. Men stressni olsam sayrni qilaman yoki uyda uxlayman. Navbatdagi qoidasi: ba'zan ushbu grammatikani qo'llayotgan vaqtimizda nafaqat ikki ish harakatdan birini tanlashda, bir qancha ish harakatdan birini tanlab mana bu ishni qilaman yoki mana bu ishni qilaman yoki mana bu ishni qilaman deb bir qancha harakatdan birini tanlasa ham bo'ladi. Misolda ko'ramiz. Chumarenin tosoglone kagona shoppingil hagona chong soril heyo. Hafta oxirida kutubxonaga boraman yoki xarid qilaman yoki tozalashni qilaman. Demak, bu yerda uchta ish harakatdan birini yoki uni yoki buni bajaraman deb tanlashda va bajarishni ifodalashda ishlatdik. Ushbu grammatika bo'yicha videoyimizni pastki qismida chatting orqali o'zingizni fikrlaringizni yozib qoldiring yoki ushbu grammatikamiz ishtirokida misollar yozib qoldiring. Misollaringizni tekshirib, ko'zdan kechiramiz va xatolaringiz bo'lsa, sizga yordam berishga harakat qilamiz. Grammatika bo'yicha qo'shimcha savollaringiz bo'lsa esa yozib qoldiring, albatta javob qaytaramiz. Kelasi Hangugo Mumpop Shigan darsliklarimizda görüşkünce.